qayg'u bilan barchamiz uchun qadrli bo'lgan prezidentimiz Islom Abdug'aniyevich Karimov vafot etganini ma'lum qilamiz. Fohishaxona keling yo'q, ya'ni qonuniy fohishaxonaga shart yo'q. O'zbekistonda kelin ko'ylak kiygan qizlar erkak yozuvlari bilan ko'cha bo'ylab sayr qilishdi. Xitoyliklar O'zbekistonga ommaviy ravishda kelib, o'zbek qizlariga uylanishmoqda. Xorazmda profilaktika inspektori begona ayol bilan qo'lga tushdi. O'zbekistonda vagon kuzatuvchisi kupeda fohishaxona tashkil qildi. Toshkentda turk raqqosalari milliy liboslar kunini qo'llab-quvvatladilar. Tungi liboslarni an'anaviy liboslarga almashtirdilar. Chirchiqda kecha tunda butunlay yalang'och erkak aylanib yurdi. Samarqandda bola maktabdoshi bo'lgan qizdan tiz cho'kib kechirim so'radi. O'zbekistonda Amerika havosi sotila boshladi. Toshkentda 11 yoshli qizini zo'rlagan. Toshkentda erkak o'z jinsiy a'zolarini yosh qizlarga ko'rsatib, jinsiy tajovuz qilgan. Toshkentda 61 yoshli fizika fani o'qituvchisi 16 yoshli o'quvchi qizga jinsiy zo'ravonlik qildi. O'zbekistonda qasddan speed-oil yuqtirish holatlari qayd etilmoqda. Toshkentda qizlar kiyimlarini yechib, BYD avtomobilining tomidan chiqib o'zlarini ko'rsatishdi. O'zbekistonda 2 trans kichkina bolani o'g'irlamoqchi bo'ldi. Samarqandda erkak yomg'irdan qolgan chuqurdagi suvda cho'mildi. Toshkentda tasviriy san'at o'qituvchisi 9 yoshli qiz o'quvchisini o'pib, bo'g'ib tegajonlik qilgan. Men qo'rqadigan narsa bu sotqinlik.